Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibatu lil muttakin. Ve salatu ve selamu ala khayri halkihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme la sahle illa ma cealtahu sahlen ve in şi'te cealtel hazne sahlen bi kudretike ya erhamer rahimin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah subhanahu ve ta'ala namlarını Kur'an-ı Kerim'de zikir kılgen nebilerden birleri Harun aleyhisselamdır. O kişi Harun İbni İmran İbni Kahis İbni Lavi, İbni Yakub, İbni İshak, İbni İbrahim'dirler. Yani o kişi başka nebiler katarı İbrahim aleyhisselamını sülalelerine mensup kişilerden hesaplanadılar. Harun aleyhisselam esasen Musa aleyhisselam bilen birge zikir kılınadılar. Çünkü o kişi Musa aleyhisselamdan 3 yaş katta tuğuşken akeleri buladı. Ve Allah Ta'ala Musa aleyhisselamga peygamberlikini bergende o zat özleri akelerini hem vazir kılıp koşup berişini Allah Ta'ala'dan sorab olgan. Nebi buluşta ikavları şerik bulup iş tutuşlarını tilegen. Ve hakikatte şunday ham bo'lgan. Allah Ta'ala Harun aleyhisselamın isimlerini 20 joyda Kur'an-ı Kerim'de zikir qiladi. Bakara, Nisa, A'raf, An'am o'xshagan bir qancha suralarda bu kishini zikirleri keladi. Ko'proq haligi aytganimizdek Musa aleyhisselamga bog'liq qoldi. Musa aleyhisselam bilan birga borib Fir'avnni da'vatida ishtirok etishlari, Musa aleyhisselam miqotga robbilari bilan uchrashuvga ketganlarida o'rinlarida qavmni ichida qolishlari, qavm navbakorlik qilib buzoqni haykaliga cho'qingandan keyin Musa aleyhisselam kelib akalarini soch soqollaridan tortib dashnom berganlari va shunga o'xshagan bir qancha holatlarda Harun aleyhisselam zikr qilinadi. U kishini ajralib turadigan holatlaridan biri Musa aleyhisselamdan ko'ra tillari burroq, gapga ustaroq, duduqlik yo'q, ravon gapirishlari o'sha Qur'oni Karimda kelganlar. Musa aleyhisselam u kishini vazir qilib berishni so'raganda ham ana shu Harun afsahu minni lisanan deganlar. Mandan ko'ra tili fasihroq buni deb aytganlar. Ana u kishi Musa aleyhisselam bilan birga yurib u kishiga yordam berib, nabiylik qilib, 122 yoshlarida Musa aleyhisselamdan 11 oy oldin vafot ettilar. O'zlari 3 yosh katta edilar. 22 yoshlarida ukalaridan 11 oy oldin vafot ettilar. Albatta Harun aleyhisselamning simolari Qur'onda kelgan ismlari va u kishini nabiylik faoliyatlari siz bilan biz mu'min musulmonlarga ibrat, o'rnak. Alloh subhanahu va taolo Qur'onda zikr qilgan payg'ambarlar silsilasining muhim bir halqasi sifatida doim iymon e'tiqod qilib ehtiromga sazovor tarzda, demak biz eslab yuramiz Qur'onda oyatlarni o'qib ibodat tarzida tan olamiz.
Qur'oni Karimda ismlari zikr qilinib, qissalaridan ba'zi bir namunalar keltirilgan nabiylardan yana birlari Davud alayhissalomdir. Davud alayhissalomning nasablari ham Yahuda deb atalmış Yaqub alayhissalomning o'g'illarining sulolasidan bo'lib, u kishidan İshoq alayhissalomga va İbrahim alayhissalomga borib nasablari taqaladi. Davud alayhissalomning nomlari Qur'oni Karimda 16 marta qayta-qayta keladi va u kishining qissalaridan namunalar bir qancha suralarda zikr qilinadi. Qur'oni Karimni oyatlaridagi qissalardan xulosa chiqarib ulamolarimiz aytadilarki, Davud alayhissalom yer yuzida Allohning ta'limoti kuchsizlangan bir paytda, odamlar ilohiy ta'limotdan yiroqlashgan, shirkka, turli axloqsizliklarga botib qolgan bir paytda nabiy bo'lib kelganlar. Bu kishini nabiyliklari o'ziga xos. Agar biz o'tgan nabiylarni har birini ham o'rgansak, bir-biriga o'xshashmas. Hammalarini o'zlariga yarasha xususiyatlari bor, o'zlariga yarasha ko'rinib turadigan belgilari bor, alomatlari bor. Ma'lumki, Musa alayhissalom o'z qavmlarini qattiq urinib harakat qilsalar ham to'laligicha Allohning ta'limotiga ular kirishmadi. Ana 40 yil tih degan adashuv holatida yurdilar. Musa alayhissalom borlik paytlarida Baytul Maqdisga kirishmadi. O'zlari bosh tortishdi. Shuning uchun haligi adashuvga Alloh ularni hukm qildi. Musa alayhissalomdan keyin Yusha alayhissalomning davrlarida qavm u kishini harakati bilan Allohning fazli bilan Baytul Maqdisga kirishdi, turishdi. Lekin turli sabablarga ko'ra u yerdan boshqa qavmlar ularni yana qaytarib quvib chiqarishdi. Ana shunda ular aziz joylardan ajrab qolganlaridan bo'lsa kerak, o'tirib maslahat qilishib o'z nabiylariga aytishdi. Qur'oni Karimda u nabiy kim ekanligini aytilmaydi, nomlari yo'q. Bani Isroil o'z nabiysiga aytdi deb boshlanadi. Aytdi degani nimani aytdi? Ular aytdiki, ey nabiy, Robbinga duo qil, bizga bir podshoh bersin, uning rahbarligida Allohni yo'lida jang qilaylik. Demak, vatan gado bo'lgandan keyin turli og'irliklar bo'yinlariga tushgandan keyin boshlariga o'tirib o'zlaricha gap bilan, quruq og'izlari bilan demak botirlik ko'rsatishyapti. Bu xalqning tabiatini bilgan nabiy aytdilarki, ha, Allohdan urushni bizga farz qilishini so'rasak, keyin sizlar urushmay qo'ysanglar nima bo'ladi? Chunki necha marta qaytishgan, shu so'rab turib o'zlari qaytgan. Bunda nima bo'ladi? Hozir Allohga yolvorib aytsakki, bizga bir podshoh bergin. Shu podshohning rahbarligida dushmanimiz bilan urushaylik. So'rasak, bo'pti, sizlarga amr shu. Urush farz bo'ldi, urushinglar desa, aynib qolsanglar nima bo'ladi? Urushmay qo'ysalaringiz nima qilamiz? Dedi. Nima urushmasakamiz? Urushamiz. Bizni diyorimizdan haydab chiqarishgan bo'lsa, bola chaqamizdan judo qilishgan bo'lsa, biz urushmasak kim urushadi?
Hali düşman yok, kuruk meclisi içi de kovulu kışıp gitti. Ha Bob dedi. Bob dedi de. Keyin etti ki, ey kavim, Allah sizlerge Talut'unu padişah kılıp verdi. Sonra o ileride bina var. Şimdi o bulan birge uruşke barası da. De o da, nemege Talut padişah olarak yani. Biz ondan göre yakşırağımız ki. Onun üstüge onun malı dünyası yok. Yani Allah'dan emir kereşi bile aynı işini baslaştı. Yani ular bizge Allah bir padişah versin sonra gün degen de özlerini oylegen de bizden bir hatamız padişah okuramız diye oylegen. Talut ne? Demek padişah kılıp Allah bir de emir boldu. O zihni sonra oyunca bina an dese ne mi de o padişah olarak yani? De Allah'ın hükmünü tankıt kılışı yaptı. İnkar kılıp kaytar işi yaptı. Yani ayet dedi ki onun malı mülkü bizden kopmaz ki o. Ularını kıngır ölçüde da padişah buluş için mal-ı dünyası köp buluş gereken. Ana ondan ki peygamber ettiler ki Nebi Allah padişahlığını haklıken bir adı. Talib'ini haklattı çünkü bir de. Onge Allah subhanahu ve ta'ala cisimden, ilimden kenglik verip koygan. Yani cismi bakuvat, hemen narsaki yaraydı, padişah bulup, halkını başlayıp, düşmanı karşı abarıp, uruş kıldırışke tayyar. İlmi hem şunaka. İlmi de hem Allah subhanahu ve ta'ala o adamga kendini berip koygan. Allah kimni haklasa şunu padişah kıladı. Sizlerden soratmaz. Onun padişahlığının alameti şu ki, onda bir tabut, sandık buladı. Sandıkta Musa ve başka Bani İsrail'in peygamberlerinden kalgan yadigarlıklar buladı. Onu farişteler kütarıp geledi, dediler. Hakikaten Musa Aleyhisselam'ın davruları da bir meşhur sandık vardı da. Şu sandıkka Allah Subhanahu ve Teala miqatta o kişiye bergen lavhlar vardı da. Ana şu sandıkını askerini aldığı kütarıp yürülse adamlarının könlünde hatırcanlık payda bolar, korku yokalar, uruş payda de demek adamlarda bir az şicaat payda bolar edi. Lekin haligi Kudüs'ten Bani İsrail'ini haydab çıkarırken kavm, bularını haydavar etken de o sandığını hem tartışı olgan idi. Lavhlarının üstüge Musa Aleyhisselam'ın hasseleri, çaparları, Harun Aleyhisselam'ın sellerleri, çünkü o çıkan onlardan tabarruk bu kagan narsalarını hem sahip koyulgan idi. Hakikaten Talut haligi tabut sandık bilen keldi padişahlığı ayağım buldu. Allah'ın emri. Şu bilen birge indi Talut bildi ki kavmin içinde buzgunçiler köp. O adamını padişah buluşuna karşı çıkarlarım var. Başka takliflerini buzgunçilik kılıyarkarlarım var. Şunun için, eğer dedi, beni leşkerimge koşuladığım olsa, Allah Teala bir sineydi, şunu itibarga alış gereğidirler. Leşkerimge koşulgarlarga etti ki, Allah Subhanahu ve Teala sizlerine bir derya ile sineydi. Yol yürüp gidiyorken de derya keledi. Ana şu deryadan su içmeyi ötken mani leşkerim buladı. Sudan içip koygan leşkerlikke alınmaydı. Eğer tanleyinin hollaş için birer hoplan içse maydı dediler.
Bu ko'rsatadiki, Tolut juda yaxshi usta askarboshi. Odamlarni ruhiy ma'naviy tayyorgarligini, shijoat va qo'rqoqligini sinash yo'llarini biladigan odam edi. Ana endi askar yo'l yurib issiqda borsa, oldidan daryo chiqib qolsa, demak ichma degan buyruqni bajarib, chanqasa ham suvdan ichmay o'tgan bo'lsa daryodan, u odam haqiqiy sabrli odam bo'ladi. Rahbariyatning buyrug'ini buzmaydigan, itoatkor, qayerga borsa unga ishonsa bo'ladigan odam bo'ladi. Lekin o'sha chanqab turganda buyruqni pisand qilmasdan suvdan ichvagan odam, bu albatta sabrsiz, itoatsiz, keyinchalik ham pand beradigan odam bo'ladi. Shuning uchun mana shu sinovni qildi. Lashkar yurib borib haligi aytilgan daryoga keldi. Daryoni kechib o'tish paytida ko'pi suvdan ichib oldi. Juda oz odamlargina sabr qildi, suvdan ichmasdan qirg'oqqa o'tdi. Ana shu suv ichmaganlarni Tolut tanlab olib, bu mani lashkarimni odamlari iymoni baquvvat, sabrlik, chidamlik, buyruqni buzmaydigan itoatkor kishilar deb ajratib oldi. Ular bilan endi o'sha ko'zlangan maqsad o'zlarini ona vatanlarini ozod qilish uchun yurib borganda ularni ichidan ham zaiflar chiqdi. Biz qo'rqyapmiz dedi. Qana qilib borib urushamiz ularni? Xullas borib dushman bilan to'qnashib urushga kirishdan bosh tortishdi. Shundan keyin haqiqiy iymoni baquvvat odamlar chiqib, biz qo'rqmaymiz, boramiz. Tarixda ko'p narsalarni ko'rganmiz, eshitganmiz. Iymoni baquvvat bo'lsa, oz sonli bo'lsa ham ko'p sonlini ustidan g'alaba qilaveradi. Biz boramiz deb haligi odamlar ajrab chiqishdi. Ikkilanganlar, iymoni zaiflar yana ajrab qoldi. Haqiqiy shijoatli, iymoni baquvvat, Allohning yo'lida har qanday mashaqqatni ko'tarishga chidaydiganlari borib jang bo'ldi. Jangda u tarafni podshosi, kattasi, askarboshchi Jolut degan shaxsni Tolutni askarini ichidagi eng yosh yigitlardan biri Dovud qatl qildi. Ya'niki dunyoga dong'i ketgan katta zabardast podshoh, askar nihoyatda dunyoni titratib turgan, Bani Isroilni quvib chiqqan, demak askarning rahbarini Tolutni askarining ichidagi yosh yigit, eng yosh yigitlardan bittasi Dovud qatl qildi. Podshosi qatl bo'lganda vaqtda har qanday qavm tugaydi, tamom. Ana Davud alayhissalom sahnaga mana shu yo'l bilan kirib keldilar. Birinchi marta nomlari zikr qilinishi va qatala Davud Jaluta deb keladi Qur'oni Karimda. Jangda Davud Jalutni qatl qildi. Undan keyin aytadi va ataynahul mulka val hikmata. Biz unga podshohlikni va nabiylikni berdik, nabuvvatni berdik. Mana ajrab turadigan boshqa payg'ambarlardan bu kishi podshohliklari ham bor. Nabiy podshoh. Biz mo'min musulmonlar, ummati Muhammadga mansub kishilar Davud alayhissalomni nabiyliklarini ustun qo'yamiz. Nabiy deb bilamiz. Orqasidan podshoh ham bo'lgan ekan deymiz. Lekin boshqa qavmlarga e'tibor beradigan bo'lsangiz, ular podshoh Davud deb aytishadi. Nabiyligini orqaga surishadi. Ana Davud alayhissalomga Alloh subhanahu va taolo ham nubuvvatni, ham hukmdorlikni berdi. Ana u kishi, demak, juda yaxshi bir holatda ham hukm qildilar, ham nabiylik qildilar.
Hukmni berish bilan birga Alloh taolo aytdiki, agar hukm qiladigan bo'lsang odamlarning ichida adolat bilan hukm qil. Javr qilma. Alloh taolo javr qiluvchilarni oqibatini demak voy qiladi. Allohning azobiga qolasan degan ma'nolarni aytdi. Ya'niki nabiy podshoh unga ham Alloh taolo adolat qil, javr qilma, odamlarga javr qilsang, zulm qilsang azobga qolasan deyaptilar. Mana shu oyatlarning tafsirida mashhur tafsirchilardan Ismoil ibn Kasir rahmatullohi alayh bir rivoyatni keltiradilar. Umaviy xalifalardan Valid ibn Abdul Malikning huzuriga sahobalardan Abu Zar'a radhiyallohu anhu kirgan ekanlar. Haligi xalifa aytibdiki, ey Abu Zar'a, siz Qur'onni yaxshi bilasiz, Islomni yaxshi bilasiz. Aytingcha, xalifa ham u dunyoda javob beradimi? Hisob kitobi bormi? Debdi. Desa Abu Zar'a radhiyallohu anhu aytibdiki, mo'minlarning amiri borini aytaveraymi? Debdi. Desa, ha, siz Allohning omonidasiz, borini ayting. Shunda unda bo'lsa eshiting. Allohning huzurida siz ulug'misiz, Davud alayhissalom ulug'mi debdi. Ha, Davud ulug'. Davud alayhissalom ulug' bo'lsa, Davud alayhissalomga Alloh shuni aytgan deb haligi oyatni o'qib berganlar. Ya'niki bu mansabga yoki qandaydir nasabga yoki boshqa narsaga qaralmaydi. Kim bo'lsa ham Allohning amrini tutish kerak, adolatli bo'lish kerak va boshqa shariat talab qilgan ishlarni qilish kerak deyilgan ekan. Ana shu tarzda Davud alayhissalom ham hukmdor bo'lib, ham nabiy bo'lib, demak faoliyat ko'rsatib yurdilar. U kishi kun tartiblarini juda aniqlik bilan yo'lga qo'ygan edilar. Ma'lum soat va vaqtlarda hukmdorlik qilib, odamlarni orasidagi nizo bormidi, tortishuv bormidi, yana qandaydir bir masalalar bormidi, uni yechar edilar. Ma'lum vaqtida kishilarga ilm, ma'rifat, nubuvvat ishlarini qilar edilar. Ma'lum bir vaqtlarda o'zlari yolg'iz qolib Allohga ibodat qilardilar. Ana o'sha ibodat paytida u kishining huzurlariga hech kimni kirishiga ruxsat berilmas edi. Ajratilgan vaqt. Bir kuni odat bo'yicha ibodat vaqti kelganda ibodatxonaga kirib, u kishi ibodatlarini qildilar. Juda berilib ibodat qilib tursalar, bir vaqtida mehrob tarafdan ikkita odam tushib kelyapti. Hayron bo'ldilar. U qanday qilib bular devordan oshib, bularga mehrobni bu yoqdan tushib kelyapti? Kim bo'zi bular? Maqsadlari nima? Hozirgacha bunaqa ish bo'lmagan edi. Hayron qoldilar, qo'rqdilar. Yomon niyatli odamlar bo'lsa kerakki, ruxsatsiz nabiyni oldiga beadoblik qilib, ibodat qilgan tarafdan mehrobdan tushib kelyapti. Bu qanaqa gap bu? Qo'rqqanlarini ko'rib, haligi ikkovi aytishdiki, qo'rqmang. Biz ikkita husumatlashib qolgan odamlarmiz. Oramizda janjalimiz bor. Shu janjalni yechib bersangiz bo'ldi, biz yana qaytib chiqib ketamiz. U ikkovini janjal qizitib yuborgan ekanda, shu tezroq bo'lsin deb, nabiylari ibodatini tugatguncha ham sabr qilmasdan devordan oshib tushgan ekan. Hay, masala nima? Masala
shuki, mana bu og'aynimni 99'da sog'liq qo'yi bor. Mani bittagina sog'lig'im bor edi. Shu aramizda bir gap bo'ldi-da, talashib tortishib, shu bitta sog'lig'ini ham olib qo'ydim. Qanaqa bo'ldi bu? Shuni bir hukmini chiqarib bersangiz. Deganida Davud alayhissalom aytdilarki, albatta bu o'zini sog'liqlariga seni sog'lig'ingni qo'shib olib noto'g'ri ish qildi. O'zi aslida shu sherikchilik qiladiganlar ko'proq ba'zisi ba'zisiga zulm qilib qo'yadi. Bir-birini haqini yeb qo'yishadi. Bundoq bo'lmaslik kerak edi. Dedilar. Keyin gapirib turib, eslariga kelib qoldi. Yo, bu biznes bo'lmaydi shekilli. Buni bir sinov shekilli menga buni. Bo'lmasa bunaqa bo'lmasligi kerak deb turib, keyin tavba qilib, Allohga sajda qilib, Allohdan mag'firat so'radilar. Haqiqatan u sinov edi. Shu yerda ikkita mulohaza bor edi. Bittasi haligi devor oshib tushgan odamlar kelayotganda ularni haqida yomon gumon qilish. Ikkinchisi husumatlashib talashib turgan odamlardan bittasi gapirgandan keyin ikkinchisiga sen nima demaysan, nima deb aytasan, buni bunaqa deyapti, seni gaping bormi demasdan hukm chiqarib qo'yish. Mana shuni mulohazasi bor edi. Ana shuni Davud alayhissalom o'zlari darhol tushunib, tavba qilib, Allohga sajda qilib, demak, xatoni kechirishini so'radi. Alloh subhanahu va taolo u kishining xatolarini kechirdi, mag'firat qildi. Xuddi mana shu qissada boshqa qavmlar noto'g'ri gaplarini to'qib, Davud alayhissalomga xatokorlik, isyonkorlik, Allohni chizig'ida turmaslik kabi noto'g'ri gaplarni gapirib, beodoblik qilishadi. O'zi aslida bular to'g'ri. Hal, birov ruxsat so'ramay kirgandan keyin nima endi bu? Undan keyin narigi masalada ochiq-oydin ko'rinib turibdi. Birovni 99 ta savolga bor ekan, sherigining bittasini olib qo'shibdi. Ya'niki, Davud alayhissalom tezlab to'liq bir oxiriga yetkazmasdan hukm chiqarib qo'yganlar xolos. Xatolik yo'q bu yerda. Lekin nabiylarga shu ham katta ish bo'lib ko'rinishi mumkin. Shuning uchun tavba qilganlar. Ana mana bu, demak, qissadan ham mana shunday bir fikr mulohazalar va az nasihatlar olingan. Kitoblarimizda juda ko'p yozilgan. Alloh subhanahu va taolo Davud alayhissalomga o'zining Zabur nomli kitobini bergan, nozil qilgan. Qur'oni Karim ta'kidlab iymon keltirishni vojib qilgan to'rtta ilohiy kitobdan biri aynan shu Davud alayhissalomga nozil qilingan Zabur kitobidir. Va atayna Davuda Zabura deydi Alloh taolo. Zabur kitobida va'z, nasihatlar, ibratlar va ibodatlarda o'qiladigan duolar, shunga o'xshagan lafzlar yozilgan ekan. Davud alayhissalomga Alloh subhanahu va taolo go'zal ovoz berganlar. U kishi Zaburni tilovat qilib, ovoz chiqarib o'qib turganlarida osmondagi qushlar ham to'xtaradi degan gaplar aytiladi. Sahobalardan Abu Musa Ash'ari radhiyallohu anhu Qur'on tilovat qilib o'tirganlarini Rasululloh kelib eshitib qolib, uzoq eshitganlarda keyin senga Alloh taolo Davudni mizmorlaridan bergan, ya'ni ovozing chiroyli, yaxshi qiroat qilyapsan deganlar. Ana o'sha Alloh taologa u kishi munojat aytib, tilovat qilib tasbih aytganda tog'lar, qushlar ham u kishiga qo'shilib tasbih aytishi Qur'onda kelgan.
Allah subhanahu wa ta'ala yana Davud aleyhisselamga ve alanna lahul hadide dedi. Biz onga temirni muloyim qilib berdik. Bu ham mo'jiza. Rivoyatlarda aytiladiki, xuddi xamirni qandek muomalasini qilsa, Davud aleyhisselam temirni shunday qilaverardi. Olib cho'zishlari, bukishlari, dumaloq qilishi, xamirni qandek qilsa, u kishiga temir shunday yumshab turaverardi. Ana mana shunday, demak, ajoyib bir holatlarni Alloh taolo o'zining nabiylaridan bir nabi Davud alayhissalotu vassalomga bergan mo'jiza qilingan va o'sha davrni xalqlarini iymonga da'vat qilish, Allohning yo'lida yurish, u zotga ibodat qilish, shirkdan, kufrdan uzoq bo'lishni, demak, da'vatiga ishlatish uchun Alloh taolo mana shunga o'xshagan bir qancha mo'jizalarni u zotga bergan. Ana shunday tarzda u zot ham podshoh, ham nabiy bo'lib, odamlarni o'rtasida ham hukm qilib, ham va'z nasihat qilib, 100 yoshlarida vafot etganlar. Alloh subhanahu va taolo siz bilan biz barchamizga bu buyuk nabiy alayhissalomning hayotlaridan, qissalaridan ibrat, va'z, nasihat olishimizni o'zi nasib qilgan bo'lsin.